ekranlarında ko'rib turgan bu bola butun Rossiyadan, ya'ni hozirda Sankt-Peterburgda i keyinchalik bilmadim bu videomizdan keyin Moskvagami yoki boshqa shaharda qochib ketadimi bilmadim. Ikkovimiz, aha, bu 23 ming. Sana hozir. Kvartira uchun. İnşallah. Sizdan baraka toping, men ham baraka toping. Bu bola butun o'zbeklarni qaqshatib, ko'chaga qolishiga majburlayotgan bola, ya'ni o'sha pul olayotgan bola. Da. Endi men sizlarga qisqa va lo'ndaq tushuntiraman. Xullas, Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz. Rossiyadagi Peterda ish, kvartira, elon, yoki Moskvada ish, elon, kvartira degan gruppalardan juda ham ehtiyot bo'lasizlar. Mana shu yerdagi hozirlar ko'rib turgan bu insonlar, do'stlar, bular haqiqatdan ham qiynalib, pullarini yosh-yosh shummilcha bolalarga pullarini berib aldanib qolgan bolalar. Bu videoni maksimum tarqatinglarki barcha musofirdagi aka-ukalarimiz ko'rishsin. Bu hamma tanib bilib olish kerak. Hamma bilish kerak. Hammani telefonida bularni surati bo'lish kerak. Afsuski, bularni kontrol qilgan, bularga tarbiya bergan ota-onasi bu narsadan menimcha bexabar. Afsus. Опять же, он меня просил два дня не выселять, никого, я вас очень просил, Аллахом бил, что только не говорил, и там молитву не высылал. И я говорю, слушай, говорю, я тебе сам могу проповедь читать, я сам проповедую. Ну, я работаю, я знаю, да. О, то есть как бы, здесь вопросов нет, видно женская рука. Ребят, знакомьтесь, да, Россия, да. То есть нам нужно, да, если будет звонить, делаем аккаунт. И еще раз мы повторимся, да, вы ему, ребята, тоже расскажете. Как будто не все, потому что сегодня человек попал еще на 10 тысяч рублей, он не знал. Попросил? Да, попросил 5 тысяч, а я сказал, у меня 600 рублей. Еще группаларда özlarini reklama qiladigan, ya'ni menga kvartira bor, kimga kvartira kerak, oilaviy qo'yaman, biroy ikki oyga zavodga beraman deydigan o'zbeklar bo'lsa, iloji bo'lsa yo chap tarafdan yo o'ng tarafdan shapotsini beringlar. Sababi bular qaranglar qanaqa sistemaga o'tgan. Ya'ni pasutishni, ya'ni bir kechalik, ikki kechalik, uch kechalik kvartiralarda borib oladi, uyda egalardan o'zlari oladi. Ana keyin u kvartirani sizlarga, ya'ni kvartira Peterda ish e'lon, Peterda kvartira e'lon yoki Moskvada kvartira bor degan e'lonlarga o'zlarini zayevleniyasini tashlaydi. Ya'ni telefon raqamlarini tashlaydi. Xo'p. Bularga ishongan insonlar oilaviy bola chaqqasi bilan ana bizlar arzon kvartira topdik. Period bir oylik yoki ikki oyligini berish kerak ekan deb period pulini berishyapti. Hali endi kirib borib, bir kun turadi, ikki kun turadi, uchinchi kun turadi, sizlardan u pulni olib ketadi u bolalar. Ya'ni mana shu ekranlaringda ko'rib turgan, bularning glavnisi ham mana hozir ko'rib turibsizlar. O'sha pullarni, soqqalarni olib turib, o'zbeklarni zorlatadigan bola. Xo'p, siz u kvartiraga bir oylik, ikki oylik pulingizni to'ladingiz, siz normalni spokoyni уже yashashni boshlaysiz. Afsuski, nizapna eshik taqillaydi. Ya'ni yo bir kundan keyin, yo ikki kundan keyin eshik taqillaydi. Eshikka o'sha kvartirani sobstvenniy egasi, o'sha ruski deymizmi yoki boshqasimi, eshik taqillatib, bu kvartira meniki. Xush kelibsizlar. Sizlar bu yerda nima qilyapsizlar? Bu kvartira bir kunga olingan edi, 4 kundan beri yashayapsizlar. Buni pulini kim to'laydi deb keladi. Ana, bundan keyin sizlar bilinglarki, shto sizlar uji mashq qolgan bo'lasizlar. Xo'p, men hammalaringdan iltimos qilaman. Hozirda ekranlaringda ko'rib turgan bu insonlar haqiqatdan ham Sankt-Peterburgga o'sha 3ta bolani orqasidan sarson bo'lib mana shu ahvolga oila bola chaqqasi bilan hozir ko'chama-ko'cha kissasiga bir so'm puli yo'q. İnsanlar zorla bir yürüyüşüptü. Ben hamalarına iltimos qilaman. Bu videomda barcha kvartira elon, kvartira Moskvada iş, kvartiralar elonu,
Питерда иш элон деген оша Telegram группаларга тарқатышларыңды сөйлеймін мен админлардан. Мен илтимос қилиш ниятым жоқ буларга. Бечора мусофирларда пулни ей берса, сен ким бўлишингдан қаттий назар оша Telegram группаны админи bu grupanı prosto udalit kılış gerek. Yok ki barça musofir akavukalarımızdan bunday gruppalarga iş olmayıp prosto çıkıp geçişlerinde sorup kalamam. No hakikatten hem halol işleydigen çesini işleydigen her bittan detaylı karab kurup kuzatıp kim nimanı reklama kılayaptı kaysi bravo maşinik oşa her bir detaylı tekşiradigen Telegram grupa adminları bor. Yok emas, bor. Lekin ularda qaysi birovi halol ishlayapti? Qaysi birovi kontrol qilyapti? Qaysi biroviga mashiniklar kirib, hammani zo'riqtiryapti degan savollaringa hech kim javob bera olmaydi. Hech kim javob bera olmaydi. Lekin bu andijonlik mana bu bolalarni men barcha aka-ukalarimizdan Sankt-Peterburg, Moskvada, umuman Rossiyada yurgan barcha aka-ukalarimdan iltimos qilar edim. Mana shu suratda ko'rib turgan bolalarni qayergadir tutib olsalaring endi so'rab qolaman. Yoki konkretni bularni ushlab, o'zi kerakli joyga topshirib, bularni konkretni kerak. Sababi bu qo'pol qilib aytganda bu pizdukchalar xohlagan ishini qilyapti. Xohlagan ishini qilyapti. Go'daklar ko'chaga qolyapti, savqa qolib ketyapti. Qizig'i yo'q. Birovni oilasi, birovni go'dagi bilan, chaqalog'i bilan kelyaptimi u kvartiraga? Qizig'i yo'q. Shuni boradi. Любой internetdan o'sha bir kun bir kunga beriladigan, ikki kunga beriladigan kvartiralarni zdavat qilib olib o'zlariga, ya'ni men yashayman, bir ikki kun maza qilay deb, o'sha ikki kun davomida kimdudir olib kelib tiqib, bir oyga deb pulini olib yoki ikki oyga period pulini olib isparenya bo'lyapti. Ya'ni yo'qolib qolyapti. Na telefon ishlaydi, na Telegram ishlaydi. Lekin bularni mana shu ekranda ko'rib turgan bolalar, agar sizlar menga svezga chiqmasalaring, sizlarning hamma narsalaring meni qo'limda turibdi. Xohlasalaring, mana shu danlilarni men o'zimda Nasim Xolov Telegram gruppamga tarqatib beraman. Shunday kelisha olamiz, boshqacha kelishuv yo'q. Senda chiqib bazı bir gruplar var, o'shalar o'sha Telegram adminlariga soqqa to'lab turadi. Ya'ni bu o'sha Telegramga kirib bemalol reklama telefon raqamlarini qo'yib, musofirlarni zo'r qaqshatish uchun soqqa qilishadi. O'sha soqqa qilgandan keyin Telegram adminlariga ham bu pullardan berib turadi. Men boshqacha qilib umuman tushuntira olmayman. Men hurmatli umuman Rossiyada yurgan aka-ukalarimizdan. Hozirda o'zbek musofirlari Rossiyada plus minus 4 millionta. 4 milliontadan hech bo'lmaganda 100 ming, 200 ming odam har kuni aldanayapti. Har kuni shu vaziyat, har kuni ko'chaga qolish, har kuni och yurish, har kuni mana shu vaziyat. Lekin afsus ki bu Telegram gruppalardan ikki kişi faydalansa, ikki kişi yaxshilikda özünü işini bacarıp işli yoki joylı bo'lib ketadigan bo'lsa, yana bir ikki kişi yo uch kişi zor qaqshayapti. Ya'ni mashiniklarning orqasidan. Yana bu adminlarga svezga chiqsak, loq bo'lsang ayib bizdami degan gapni gapirishar ekan. Ey qo'pachchalar qo'pol qilib aytganda. Men boshqacha qilib tushuntira olmayman. Apple olsang gruppa tuz. Apple olsang reklamaga razrishat berib qo'y. Ya'ni Apple olsang qilgin hamma narsani. Apple olmasang ko'tingni qisib yur hammang. O'sha Telegram adminlariga meni gapim tegishli. Osh bo'lsin reklamangni ol, o'zing uverim bu. O'sha dorini reklama qilyapsanmi? Pampers nimani reklama qilayotgan bo'lsang ham osh bo'lsin. Lekin senlarda haqqing yo'q, senlarda orqangdan, senlar ochgan gruppani orqasidan odamlar zo'r qaqshashi kerak emas. Shuning uchun do'stlar, hammalaringga iltimos qilaman, bu videoni barcha Telegramlardan,
TikTok'tan mı, kaysi tarmoqdan bo'lsa ham tarqatishlaringizni so'rab qolaman.